في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدوني، دوما بالروح عن الدوني. Savdo o'zim jodlarga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Dostavka adresgacha. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizning Hadiya TV kanalining kuzatuvchilari va Iymon TV kanalining obunachilari, sizlarga Alloh taoloning salomi, rahmati va barakatlari bo'lsin. Va mana biz bir necha kun oldin shu O'sh shahri Fergansi 9-dagi Ismoil va Irodaxon singlimizni video rolik qilib sizlardan yordam so'ragan edik. Bu singlimizning kasallari va sizlarga ma'lum. Bu singlimizni lichenya qilishlik uchun chet elga katta mablag' evaziga operatsiya qildirib kelishligimizni sizlarga aytib o'tgan edik. Alhamdulillah mana yetarli mablag' yig'ilib bo'ldi. Shu mablag'larning yig'ilishligiga sababchi bo'lgan shu vatanimizdagi o'zini uyga olib kelgan ko'p aka-ukalarimiz bo'ldi. Chet ellarda ishlab yurgan Yevropa davlatlarida, Amerika Qo'shma Shtatlari, Koreya, Rossiya, qo'shni O'zbekiston va boshqa davlatlarda ishlab yurgan hamshaharlarimiz, millatdosh, dindosh birodarlarimiz hammalar yordam qo'llarini cho'zdilar. Hammalardan Alloh taolo rozi bo'lsin. Mana inshaalloh bu singlimizni hozir rasmiylashtirib bo'ldik. Inshaalloh mana biletlarni ham oldik. Xudo xolasi ertaga mana yo'lga chiqib ketyapti. Xudo xolasi mana har bitta holatni sizlarga xabar berib boramiz inshaalloh. Bizning kuzatishda davom etasiz. Inshaalloh aeroportda kuzatayotganimiz, tushgani ana shu yerdagi vrachlardan ham intervyu olib, har bitta holatni sizlarga yetkazib boramiz inshaalloh. Mana hozir onasi bu ozgina cho'zilib ketgan sababi ham shu bo'ldi. Mana onasi Rossiyada edi. Mana kecha keldi. Kelishligi bilan mana darhol biletlarni olib Turkiyaga yo'l olyapmiz. Mana shu yordam berganlar haqiga nima degan bo'lardi opa? Assalomu alaykum barcha musulmon birodarlarimizga. Rahmat shu ihsonlarni ayamaganlarga, qo'llari duoda turganlar barchalariga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Oxiri hamma yo'q, boshida hamma yo'qda Alloh barakatini bersin topganlaringlarga, umringlar ziyoda bo'lsin. Oxiratda ilohim jannatlardan o'zini qasrlaridan, chanqoqlarimizni havz kavsar suvlaridan qondirishga nasib qilsin. Allohim jamolini ko'rishga nasib qilsin hammamizni, hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Chet ellarda yurgan mehnat qilib hadyalarni ayamaganlarga, shu uka hadya fondida ishlayotgan ukalarimizni ham Alloh rozi bo'lsin, rahmat mehnatlariga. Xudo xolasa mana Alloh dardini berib shifosini ashillarda bergan bo'lsa, ishlarga borib shifosini topsak ajoyib bo'lar. Rahmat hammalarga. Alloh taolo rozi bo'lsin hammalaringizdan. Mana hamma shu muslima singlimizni tuzalib ketishligi uchun, sog'ayib o'zini yurtiga qaytib kelishligi uchun hamma g'am chekib bizlarga mana kundan kunga so'rashyapti, nima bo'ldi singlimiz, operatsiya bo'ldimi, lichenya olyaptimi degan savollar bo'lyapti. Mana hammalaringizdan so'rab qolamizki, shu singlimiz haqiga duo qilsanglar. Mana inshaalloh har bitta holatni sizlarga yetkazib boramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizning Hadiya TV kanali kuzatuvchilari va Iymon TV kanalini obunachilari, biz mana bir qancha kun oldin video rolik qilgan edik. Muslima singlimiz Irodaxonni Turkiyaga jo'natyapti. Mana inshaalloh bugun aeroportdamiz, biletlar olindi. Mana qizimiz turibdi, onalari, xolalari, hammalari shu yerda. Turkiyadan birodarimiz sizlar bilan birga bo'ladi, har bitta holatni kuzatib sizlarga xabarni berib boradi inshaalloh. Mana opa biletni beramiz. Shu yordam berganlarda haqiga nima deb aytgan bo'lardi? Hammasidan Alloh rozi bo'lsin berganlarga. Mablag'dan qo'llarini duoga ochib turganlarni hammasidan Alloh rozi bo'lsin. Topganlariga baraka bersin. Agar insonlarni Alloh qabul qilsin ilohim. Amin.
rızkını balant kısın, ülkelerimde hem rahmet Allah razı olsun. Saçamazsan mühmetleri, yavuzlar hem razı olsun. Kızım hem ümit var oldu, kek yaptı. Allah belgesin, şifa versin, derdi yaşın, da şifa olsun, top keleğini oynat, gelirsin, nasip kısın. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu davrida musulmonlarga bir qahatchilik yetdi. Qurg'oqchilik bo'ldi, yomg'ir yo'q bo'ldi, ekin tikinlar quridi, chorvalar o'ldi, musulmonlar mashaqqat qiyinchilikda qoldi. Shunda Usmon ibn Affon roziyallohu anhuning karvoni Shomdan kelib qoldi. 1000 ta tuya. Ovqat, turliklari, kiyim-kechaklar Madinaga kirib kelishligi bilan Madina savdogarlari tezda yetib kelib Usmon ibn Affondan ana shu molni hammasini sotib olishligini so'rashdi. Qancha foyda berasizlar? 100ga 5 foyda beramiz. Yaxshi foyda dedi. Usmon ibn Affon bundan ko'proq beradiganini topdim men dedi. Haligi savdogarlar vallohi Madinada bizdan ko'proq foyda beradigan odamni bilmaymiz dedi. Usmon ibn Affon aytdi, men 1 dirhamga 700 dirham beradiganini topdim dedi. So'ngra ushbu oyatni o'qidi. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba Vallohu yudoifu liman yasha vallohu vasiun alim. Diqqat qilinglar. Alloh yo'lida mollarini infoq ihson qiladigan kishilarning misoli xuddi har bir boshog'ida 100 tadan doni bo'lgan 7 ta boshog'ini undirib chiqargan bir doni donga o'xshaydi. Bir dona tushadi, don 7 ta boshoq chiqadi, har bitta boshog'ida 100 tadan bug'doy bor. Alloh istagan kishilarga bir necha barobar qilib beradi. Alloh fazli karami keng bilgi uchidir. Ey savdogarlar, guvoh bo'linglar. Bu karvondagi un, yog', donni hammasi Madina fuqarolariga dedi sadaqa. 1000 ta tuya. Biz tilda aytganda 1000 ta yuk mashinasi degani. Aqlingiz oladimi? Yana qaytarib aytamiz, bu sahobalarga Alloh taolo dunyoni fath qilib berdi, qurollariga emas, qalbidagi rahmati uchun. O'ziga yaxshi ko'rgan narsani birovga ravo ko'rgan uchun, qalbida shafqat bor bo'lganligi uchun. Qarang, Usmon ibn Affon juda ham boy badavlat kishi bo'lgan. Mana endi biz ham odamlarga rahmat ko'rsata olsak, Alloh ham bizga rahmat ko'rsatadi. Savdogarlar odamlarni qiyin ahvolidan foydalanib qolishlikka shay turadigan savdogarlar. Eshitib qo'yinglar shu narsani. Usmon ibn Affon necha foiz desa shunday beriladigan holatda foydani ozroq qo'yib bermayapti. Shunday sadaqa qilib yuboryapti. Tovar yo'q bo'lsa sirasi ko'tarib qo'yasizlar, ayrimlaringlar. Ha desa monopolist bo'lib qoldi, bitta sizda qoldi. Sirasi ko'tarib qo'yasiz, xolisi shu deydi. Majbur qilmayapman u deydi. Odamlar muhtoj bo'lgan paytda berib qolinglar. Va boshqa yerdan Alloh taolo ko'paytirib berganligini ko'rasizlar ehtimol. Hech hisobim chiqmayapti odamlar. Zakotni beraman, sadaqani qilaman, shuni rivojlanib ketmayapti tijoratim. Chunki sen farz bo'lgan, vojib bo'lgan ihson sadaqani qilyapsan. Mana bu sendan bo'lgan ehsorni o'zingga kerak bo'lib turib beradigan paytda bermaganliging uchun, ehsor qilmaganing uchun senga kelmayapti bu narsa. Mana o'tgan darsimizda eshitdik-ku, 200 dirhamlik kiyimni 400ga sotib qo'yibdi, borib qo'lidagi ishchini borib malomat qilyapti. Ana musulmon savdogar.